Assalomu alaykum, hurmatli kimyogarlar. Sizlar bilan bugun Mega Kimyo 2022-yil yechimlarini davom ettiramiz. Demak, ikkinchi mavzudan 43, 44 va 45 o'zi jami 45 ta masala ekan ikkinchi mavzuda. O'shandan oxirgi video dars bo'ladi. Ikkinchi mavzuni yakuni 43, 44, 45 masalalarning yechimini ko'rib chiqamiz. Demak, 43-chi savolga qarasak, neonga nisbatan zichligi 1,4 bo'lgan gazning normal sharoitda dedim 22,4 litr zichligini aniqlang. Xo'p, D neon teng qanaqadir gaz bo'lgan, massasini x gram deb oldik. O'shani neonni massasi 20 ga bo'lganimizda bizga 1,4 kelib chiqdi deyapti masala shartida. Shundan foydalanib x topib olsak, 20 ni 1,4 ga ko'paytirsak, ximiz 28 gram kelib chiqdi. Demak, bu qanaqa gaz bo'lishi mumkin? Azot bo'lishi mumkin. Misol uchun. Xo'p, endi zichligini so'rayapti. Rho teng 28 gramni normal sharoit deyapti masala shartida. Normal sharoitimiz 22,4 litrga teng. 28 gramni 22,4 litrga bo'lsak, 1,25 gram taqsim litr kelib chiqadi. Demak, bizda 43-savolimizning to'g'ri javobi B javob. 44-savolga qarasak, noma'lum gazning bron bug'iga nisbatan zichligi 4,25 ga teng. Shu gazning argonga nisbatan zichligi qanday? Adashmasam bu oldingi savollardan xuddi shu savol bor edi. Mayli, yana bir marta yechib ko'rsatamiz. Bron teng qanaqadir gaz bo'lgan, massasini x gram deb oldik. O'shani bromning massasi 160 ga bo'lganimizda, ya'ni brom molekula holatda har doim 160 ga bo'lganimizda 4,25 gram kelib chiqdi deyapti. Shundan foydalanib x ni topib olsak, 160 ni 4,25 ga ko'paytirsak, 680 kelib chiqyapti. 680 gram. Xo'sh, mana shu 680 gramni argonga nisbatan zichligini toping deyapti. D argon teng 680 gramni argonning massasi 40 gramga bo'lsak, bizda 17 kelib chiqadi. Demak, 44-savolimizning to'g'ri javobi C javob. 45-savolga qarasak, zichligi 1,34 gram taqsim litr bo'lgan normal sharoitda bo'lgan gazning 0,25 moli necha gram keladi? Xo'p, massani topib olamiz. Bizga zichlik berilgan. 1,34 gram taqsim litr ko'paytiramiz. Normal sharoit deyapti 22,4 litr. Teng litrlar qisqarib ketadi, bizga 30 gram kelib chiqadi. Demak, 1 moli 30 gram tashkil etadi bizda. Bizda 0,25 molni so'rayapti. 0,25 molni qancha desak, proporsiya. 0,25 molni ko'paytiramiz 30 gramga, bo'lamiz 1 molga. Shunda bizda 7,5 gram kelib chiqyapti. Demak, 45-savolimizning to'g'ri javobi A javob.